Gulnora Karimova sudda g'alaba qozondi. Швейцарияның федерал апелляция суды Гулнара Каримованың Гибралтарда ройхаттан өткезілген компаниясы қануны бенефициары екенлігі тұрыстығы давасыны көріп чықш бойынша қарор чықарды. Суд томонидан фуқаро өзбекистонлік шахске нисбатан жинаят іші ачылген еді. У Гулнара Каримоваға тегішлі пулларының асыл екесіні яшырыш мақсады да оның номыдан компаниялар очкені үшін хүджетлеріні сақталаштырыш ва пулларыны ювышта айбдар деп топылген. 2018 yilgi sud qarori bilan ushbu kompaniyaga tegishli 350 million dollar muzlatib qo'yilgan edi. Endilikda Gulnora Karimovaning vakillari ushbu muzlatilgan aktivlarni qaytarib olish uchun harakat qilishlari mumkin. Bu Gulnora Karimova uchun muhim g'alaba, dedi uning advokati Grigoriy Manja. Odam bo'yi qor yoqqanini ko'rganmisiz? Shu kunlarda Rossiyaning Norilsk viloyatidagi holat qor yog'ishi davom etmoqda. Ortilgan 24 tonnalik sisternali yuk mashina haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, yon tomonga ag'darilib ketdi. Shimoliy Koreya karantin buzarlarga shafqat qilmayapti. Shimoliy Koreya hukumati koronavirus tarqalishiga qarshi joriy etilgan cheklov qoidalarini buzganligi uchun jazo tariqasida fuqaroni omma oldida qatl etdi. Noyabr oyi oxiridan Koreya ishchilar partiyasi markaziy qo'mitasi favqulodda karantin choralarini ultra yuqori darajadagi favqulodda karantin choralariga almashtirdi, deydi Xitoy bilan chegaradosh Shimoliy Pyongan viloyatida istiqomat qiluvchi fuqaro. Ular chegara hududida yashaydigan mahalliy aholini qo'rqitib qo'yish maqsadida odamlar ko'z o'ngida jinoyatchini qatl etishdi. Chunki chegaraning narigi tomonidagi odamlar bilan juda ko'p aloqalar bo'lgan, jumladan ko'plab kontrabandalarga yo'l qo'yilgan, deyiladi xabarda. O'limga hukm qilingan odam Xitoylik biznes hamkorlari bilan chegara orqali kontrabanda qilishda ayblangan 50 yoshlardagi erkak edi. Xitoy Shimoliy Koreyaning eng yirik savdo hamkori va homiysi hisoblanadi. Lekin pandemiya tufayli ikki mamlakat o'rtasidagi savdo-sotiq 75%ga qisqardi. Kontrabandachilar virusni olib kirish mumkinligidan xavotirlanayotgan Koreya Xalq Demokratik Respublikasi rasmiylari cheklovlarga amal qilishni ta'minlash uchun chegaradagi harbiylar sonini kuchaytiryapti. Sirena va migalka o'rnatishga ruxsat berildi degan xabarlar rostmi? Ijtimoiy tarmoqlarda 2021 yil 1 yanvardan sirena yoki yalt-yalt etuvchi chiroq mayoqcha migalka o'rnatish uchun 1 yilga bazaviy hisoblash miqdorining 50% miqdorida pul to'lab ruxsatnoma berilishi haqidagi xabarlar tarqaldi. Ammo bu xabarlar yolg'on. Aniqrog'i xabarni tarqatganlar 30-noyabr kuni imzolangan Vazirlar Mahkamasi qarorini noto'g'ri talqin qilishgan, ya'ni tushunishmagan. Unda sirena va migalka o'rnatish mashinani qayta jihozlash deb hisoblanishi yozilgan xolos. Ruxsat berilgani to'g'risida hech qanaqa gap yo'q. Boz ustiga bazaviy hisoblash miqdorining 50% 115 ming so'm bo'ladi. Qavs ichidagi 1 million 431 660 so'm miqdorini qayerdan olishgan, xudo biladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 127-moddasiga binoan maxsus ruxsat etilmagan mashinalardan boshqasiga sirena va migalkalar o'rnatganligi uchun 223 ming so'mdan 669 ming so'mgacha jarima solinadi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi ham bu xabarlarning fake ekanligini ma'lum qildi. Xabarlarga ishonib qolmang. Noqonuniy ravishda kesilgan daraxtlar uchun jarima 2 barobar oshiriladi. O'rmon va daraxtlarga zarar yetkazish va ularni kesish, ekinlarni yo'q qilish uchun jarimalar miqdori 50-100 bazaviy hisoblash miqdoridan 100-150 bazaviy hisoblash miqdorigacha oshirildi. Shuningdek, yuridik shaxslarga qarashli yoki biriktirilgan hududlarda daraxtlarni muhofaza qilish va asrab avaylash choralari ko'rilmaganligi uchun javobgarlik joriy etildi. Bu haqda prezident tomonidan 3 dekabrda imzolangan qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunda nazarda tutilgan. Unga ko'ra 4-dekabrdan boshlab yong'inga ehtiyotsizlik bilan munosabatda bo'lish natijasida katta miqdorda zarar keltiradigan ekologik qoidabuzarliklar uchun 50 dan 100 bazaviy hisoblash miqdorigacha jarima yoki 240 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 1 yilgacha axloq tuzatish ishlariga jalb qilinishi mumkin.
Halima Ibragimova, Zohir Shoh va Sanjay mojarosiga munosabat bildirdi. Hammaga xayrli kech, men hozir internet ko'rib o'tirib, Sanjayga bo'lgan munosabatni ko'rdim, Sher akam o'g'illari. Shohjahon Zohirjon menimcha to'g'ri ish qilgan, chunki katta ustozlar cover yo'lini yoki ular ashulasini buzib etishganini hazm qilish olmaydi, chunki ko'rsatuvlarda va Faruz Zokirovni ham kuzatganman, Nasib Abdullayevani ham kuzatganman, bu narsa ularga unchalik yoqmas ekan. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham mana hozir to'yda yurayotgan to'ychivon san'atkorlar, mana yaqinim bo'lasizlarmi, uzog'im bo'lasizlarmi, baribir kimnidir ashulasini aytayotganda borib hech bo'lmasa xonadoniga, agar vafot etgan bo'lsa farzandlariga, ayoliga, mana shu ashulaga rozi bo'linglar, mana shu narsani qilmoqchiman, etmoqchiman, to'ylarda xizmatda orada etmoqchiman deb aytish kerak. Masalan, mana ashulalar parodiya qilganman, to'g'ri hazilomuz, o'zimga ovqatga kiyimni urib yuborganman, lekin o'sha hamma san'atkorni o'zidan minusini olib ruxsat so'rab katta sahnaga olib chiqqanmiz, chunki birov pishirgan oshni o'g'irlab ketishdek bu, manimcha. Ozgina bo'lsa ham ruxsat so'rab kiyimda qoshiq tiqish kerakda. Qanaqa yo'lda aytib, qanaqa siz insonlarga, tinglovchilarga quloqga yoqimli qilasiz, u sizni mahoratingizga bog'liq deb o'ylayman. Menimcha to'g'ri fikr bo'lgan, lekin agar Yulduz Usmonova Avtorskiy Flora degan bo'lsalar, to'yga chiqmasliklari ham mumkin. O'zi o'zbekcha deydi, bizlari O'zbekistonda, O'rta Osiyoda to'ydan ko'proq foyda qilishadi. To'yda agar chet elga o'xshab Avtorskiy pravodan yoki bitta ashula diskdan bo'lganda unda boshqacha bo'lardi. Menimcha, meni o'ylashim bo'yicha hammanglar zdravislaryu, hammanglar o'zinglar boshinglar bor, o'ylab ko'radigan bekor bu mojaro bo'lmadi, menimcha chiroyli talab bo'ldi. Balki yonidan o'tib bir og'iz mana shu narsa aytmoqchiman desa, balki ular yo'qdirdi, lekin zato borib so'ralgan bo'lardi. Men shu narsa uchun sizlardan sizlarga o'zim fikrimni aytishga haqqim bor, huquqim bor. Men o'zim aytib o'tdim, mendan xafa bo'lasizlarmi yo'qmi unisi menga qorong'u, lekin men mana shu narsani haqiqat to'g'ri deb bildim. Vaqt keladi, to'y qisqarganini ham kamiga ham ko'piga ham ko'rmayman odam. Vaqt keladi, Avtorskiy ashula aytib qo'yibman, odamni tirikchiligini o'tkazadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'yga kel, toj kiyishimni tomosha qilasan. Shuncha shallaqlik qilganing, shuncha tipirchilaganing, shuncha bo'lmag'ur gaplarni aytganlaring yetar. Kel 20-yanvar kuni meni AQSh tojini boshimga qanday qo'ndirayotganimni ko'r. Kelmaysanmi? Unda ixtiyoring. Menga seni ko'rinish berish bermasligingning umuman qizig'i yo'q. Men AQSh uchun juda katta yaxshilik qilib bo'ldim. Seni, ya'ni Donald Trampni shoh supada yana turishiga yo'l bermadim. Axir sen hammani sharmanda qilding. Shunday obro'li davlatni 4 yil deganda bechoraga aylantirib tashlading. Mayli, nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi, o'tib ketdi. Endi AQSh ilgarigidek kuchli va baquvvat bo'ladi, deydi AQShning saylangan prezidenti Jo Bayden mag'lubga yuborgan taklifnomasida. Eron birinchi zarbaga chap berdi. Kuni kecha AQSh qurolli kuchlari sinov tariqasida Eronga ilk zarbani berib ko'rdi, ammo mo'ljalni aniq olisha olmabdi. Sababi boshqariladigan raketani eronliklar allaqachon o'rganib bo'lishgan, shu boisdan raketa hali havodaligida yo'q urib tushirishdi. Bundan bir necha vaqt muqaddam Eron mudofa vaziri Isroilni o'qqa tutish haqida farmon bergan edi. Biroq hozircha jimjitlik. Aftidan keyin yana ikkinchi buyruq ketgan. Iroqda Eronning harbiy qo'mondoni o'ldirilganida Eron AQShning bir necha bazalariga zarbalar bergan edi. Ammo bu safar Muhsin Faxrizodani xununi olishga shoshilmayapti.